Prezident bo'lish juda ham qiyin. Ular doim e'tibor markazida. Nima kiyim kiygani, qayerga sayohat qilgani, ayniqsa oilasi haqidagi ma'lumotlar juda ham qiziq. Va prezidentlar haqidagi turli muhokamalar ular vafot etganidan keyin ham to'xtamaydi. Bilamizki, O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning ikki qizidan tashqari bir o'g'li ham bor. Ayni vaqtda Rossiyada istiqomat qiladigan Pyotr Karimov uning o'g'li sifatida ko'riladi. Garchi prezident Islom Karimov hayotligi davrida uning o'g'li borligi haqida jamoatchilik hech qanday ma'lumot bilmagan, uning birinchi oilasi haqida faqatgina xos odamlargina xabardor bo'lgan bo'lsa-da, Karimov vafotidan so'ng uning ikki qizidan tashqari o'g'li borligi ham rasman ma'lum qilindi. Bu ma'lumotni esa Islom Karimov nomidagi ilmiy ma'rifiy yodgorlik majmuasi prezidentning biografiyasini ma'lum qilish orqali jamoatchilikka sizdirdi. U yerda Islom Karimovning birinchi turmushi, xotini kim bo'lgani yoki o'g'li qachon dunyoga kelgani haqidagi ma'lumotlar yo'q. Faqatgina Karimov bir o'g'il, ikki qizning otasi ekani haqidagi ma'lumotlar bor xolos. Buni qarangki, Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyevning hamma bilgan 3 qizidan tashqari 2 o'g'li ham bor. Faqat jamoatchilikdan yashirilgan bu xabar Karimovdan farqli o'laroq Nazarboyev o'limidan oldin e'lon qilindi. Yana kim bu ma'lumotni Nazarboyevning o'zi e'lon qilib, bundan bir necha yil avval o'zidan ancha kichik qiz bilan turmush qurgani va 2 farzand ko'rgani haqida "Mening hayotim mustaqillikdan ozodlik sari" nomli xotiralar kitobida yozgan. Kitob hozircha keng jamoatchilik uchun sotuvga chiqarilgani yo'q. U faqat muallif tomonidan tanlangan siyosatchilar, ekspertlar va jurnalistlarga sovg'a qilinmoqda. Kitobda Nazarboyev siyosiy faoliyati va shaxsiy hayotiga to'xtalgan. Ham muallif yo'q, xotiralar Nazarboyev tomonidan shaxsan yozilgan. Kitobda 2011-yilda Janauzinda sodir bo'lgan voqealar, 2019-yilda hokimiyat tranzitiga alohida boblar ajratilgan. Shuningdek, amaldagi prezident Qosim Jo'mart Toqayev nomi ham tilga olingan. Ularning munosabatlari haqida bir necha qiziqarli, ilgari eshitilmagan tafsilotlar ham bor. U ikkinchi turmush o'rtog'i Asel bilan qanday tanishganini kitobda shunday eslaydi. Bir kuni menga Toldiqo'rg'onga borish nasib etdi. An'anaga ko'ra davlat rahbari hududlarga amaliy tashrifi chog'ida samolyot trapi oldida gullar bilan kutib olinadi. Ma'lumki, bunday marosimda ishtirok etish uchun eng go'zal mahalliy qizlar tanlab olinadi. Bu biz uzoq vaqtdan beri o'rganib qolgan chiroyli marosim. Aeroportda menga gul sovg'a qilgan qiz hayratlanarli darajada go'zal edi. U uzoq vaqt xotiramdan o'chmadi va keyin tez-tez uning yorqin yuzidan yonib turgan ko'zlari va nafis chizilgan qomatini esladim. Prezident ko'p vaqt o'sha qizning ishqida yonadi. Kunlarning birida uning suratini gazeta muqovasida ko'radi va uni sevib qolganini anglaydi. 83 yashar Nazarboyev kitobida Asel bilan Islom odatlariga ko'ra turmush qurgani, undan 2 o'g'il farzand ko'rgani. 2005-yilda tug'ilgan o'g'lining ismi Tauman, 2008-yilda dunyoga kelgan o'g'lining ismi esa Bayken ekanini yozgan. Kunlar o'tdi, Toldiqo'rg'on aeroportida meni kutib olgan o'sha go'zal qizning siymosi xotiramda qayta-qayta jonlanaverdi. Bir kuni uni topish uchun to'satdan sabab paydo bo'ldi. Matbuotni ko'zdan kechirayotgan edim. Bir gazetadagi surat meni uyg'otib yubordi. Ostonada Miss Qozog'iston go'zallik tanlovi o'tkazilibdi. Unda o'sha qiz Grand Prix'ni qo'lga kiritibdi. Endi uni topish qiyin emasdi. Tanishuvimiz o'zaro iliqlikka, iliqlik esa yaqinlashishga aylandi. Asta-sekin uchrasha boshladik. Aselning tashqi ko'rinishida ham, fikr mulohazalarida ham men izlagan ko'plab fazilatlar bor edi. Va eng muhimi, men yillar davomida davom etgan ruhiy yolg'izlikdan xalos bo'ldim. Uning yozishicha, Asel bilan turmush qurganidan birinchi va jamoatchilikka tanish bo'lgan turmush o'rtog'i, 3 qizining onasi Soraning xabari bor va u yerini kechirgan. Otalik quvonchi chaqalog'imni o'pish baxti 65 yoshimda yana qaytdi. Chaqaloqlarimning ilk qadamlari, birinchi so'zlari va bolalarcha ajoyib nutqi, ularni quchog'imda ko'tarib yurish, o'yinchoqlarining sehrli olami, birinchi sinfga borishi, o'qigan va yozgan ilk harflarining zavqi, ishdan uyga qaytganimda menga qarab qiqirlab yugurishi. Bularning barchasi poytaxt qurilish davridagi mashaqqatlarni yengillashtirgandek edi. O'sha kunlarni, yillarni mehr bilan yodga olaman. Umuman olganda, hayotdagi eng muhim narsa, eng chinakam va abadiy baxt insonga faqat bola tomonidan va
faqat ota-ona bo'lish sharafi bilan berilishi mumkin. Nazarboyev to'ng'ich o'g'li Tavman tug'ilganda turmush o'rtog'iga kelib, bor gapni aytgan va kechirim so'ragan. Rafiqasi esa bola farishta, bola baxtli bo'lsin deb javob qilgan. Shundan so'ng qizlari ham uni to'g'ri tushungan. U o'g'illari qatorida qizlarini ham yaxshi ko'rishini, ulardan tug'ilgan farzandlar, nabiralarini hamma bobo kabi ardoqlashini bildirarkan, har qaysi oilaning otaning familiyasi davomchisi o'g'illari bo'lishini qistirib o'tgan. Yoshligimda suyanchim bo'lgan eng og'ir sinovli damlarimda yonimda turgan uch qizim, Dariga, Dinara, Aliyaning onasi, Soraga umrim davomida shukronalik, g'amxo'rlik bilan munosabatda bo'lganman. Bu og'ir hayotda taqdirimning o'sha burilish pallasida u meni tushunib, kechirgani bilan ham taskin topdim. Nursulton Nazarboyevning Sora Nazarboyeva bilan turmushidan 1963-yilda tug'ilgan Dariga, 1967-yilda tug'ilgan Dinara va 1980-yilda tug'ilgan Aliya ismli qizlari bor. Xullas, prezidentlar haqidagi eng qiziqarli ma'lumotlarni qalampir uzda o'qing, videoni do'stlaringiz bilan ulashish va albatta izohlarda faol bo'lish yodingizdan ko'tarilmasin. Qalampirda qoling.